assalomu alaykum hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari va protadia o'quv markazining o'quvchilari sizlar bilan birgalikda nasiba sevgining English through reading kitobi asosida olib boriladigan darslarini o'rganishni davom ettiramiz <coughs> bugungi darsimiz love matni ya'ni muhabbat mavzusi yana yomon xayolga bormang bu yerda boshqacha muhabbat haqida gap ketgan masalan vatanga bo'lgan muhabbat onaga bo'lgan muhabbat kabi tushunchalar yoritib o'tilgan avvalo darsni boshlashdan avval <coughs> darsning audiosini tinglab olishimiz kerak so'ngra <laughs> love. For most of us, love is the most absorbing subject in existence. There is an enormous range of meanings in this one little word. Motherly love and self-love, fatherly love and children's love fc their parents. There is brotherly love and there is the love of one's home and one's country. There is love of money and there is love of power. Love clearly includes all of these. But the love in which one can be oneself is the preeminent love for most of us. Love at its fullest can include an enormous range of emotions and sentiments. It can combine humility with pride, passion with peace, self assertion with self surrender, it can reconcile violence of feeling with tenderness. Being in love is love at its most intense, and is personally focused in a very special way. Our our common speech reflects this fact, as as we we talk of falling falling in love as if it was something into into which we are precipitated against our will, like falling into a pond. shunday For... qilib darsning audiosi o'zini nihoyasiga yetdi endi tarjimasi bilan birgalikda ishlaymiz bu yerda deyarli yangi bir grammatik qoidalar mavjud emas faqat yangi so'zlar mavjud bo'lishi mumkin bu safar ko'p joyni grammatik tahlil qilmaymiz chunki oson qoidalar asosida tuzilgan matn for most of us love and the most subject in existence. Most eng ko'p as bizni love sevgi most eng abserbing diqqatni tortadigan subject mavzu an existence borliqdagi bizlarning ko'pchiligimiz uchun sevgi borliqdagi eng diqqatni qaratadigan eng diqqatni tortadigan mavzudir most of e'tibor beramiz bizning ko'pchiligimiz uchun mana bu yerdagi as aslida nima bu as aslida to'ldiruvchi olmish ya'ni to'ldiruvchi olmashlar ingliz tilida me you him her it as hamda zm bularni o'zbek tilida qanday bo'ladi desa aytamiz Me Mi. o'zbek tilida men meni mine, menga mine, menda mendanga mine to'g'ri keladi va qolganlari ham xuddi shunday you sen seni senga senda sendan him u uni unga unda undan as biz bizni bizga bizda bizdan tarzidagi tarjimalar to'g'ri keladi endi bittanai misol keltiramiz masalan si, qaraylik you are with me sen men bilansan bu yerda menga to'g'ri keldi Aslida to'ldiruvchi olmashlarni gapdagi o'rni predlog hamda fe'ldan keyin bo'lishi kerak ana endi meni bo'lsa you saw me. sen meni ko'rding menga bo'lsa you give to me yo'q to'xtang to'xtang you give me sen menga berding e'tibor berdika yeah? menga berding ana endi menda bo'lsa qanday bo'ladi hop buni qanday qilish qa mumkin bunga misol hozircha hayol kelmadi o'zi aslida mana bu from dan olsak from fromni o'zida the dan da degan ma'nosi bor deyishingiz mumkin endi e'tibor qarataylik wi predlog so feel. demak to'ldirib olmashning gapdagi o'rni predlog va fe'ldan keyin xuddi shuningdek most of us asda ham of predlog predlogdan keyin as to'ldirib olmash keldi. The most nega aniartei olib orttirma nisbatda turdi desa in existence orttirma sifatni ishlatilishiga dalolat qiluvchi birlik mavjudligi uchun shunday bo'ldi the most nega most bo'ldi? bo ikki bo'g'indan ortiq sifat va ikki bo'g'indan ortiq sifatlarni orttirma daraja shaklini hosil qilishligi uchun most ishlatiladi There is an enormous range of meanings in this one little word. Motherly love, And self love, fatherly love, and children's love for their parents. There is brotherly love, and there is the love of one's home and one's country. There is love of money, and there is love of power. An enormous range of meanings. Alam, alam, mana. One, bergina, little. We are the degan so'zga to'g'ri kelyapti bir kichik so'z bo'ladi lekin one little word bo'lsa, birgina so'zda deya tarjima qilamiz Motherly love ona sevgisi self love o'zini sevish fatherly love ota sevgisi children love children's love for their parents ota onasiga bo'lgan bolaning sevgisi brotherly love akaning sevgisi love of one's home uyni sevish Love of lveoft mamlakatni sevish Love of money pulni sevish love of pover kuchni sevish shu birgina kichik so'zda olam olam ma'no bor ona sevgisi o'zni sevish ota sevgisi, sevgisi bolaning ota onaga bo'lgan sevgisi aka sevgisi uyni sevish mamlakatni sevish pulga bo'lgan muhabbat kuch qudratga bo'lgan muhabbat ham bor bu yerda yana qoidalarda faqat mana shu mazlia diqqat qilaylik o'zi asli mazi ona degani ona vazifa jihatdan ot so'z turkumiga mansub agar men mazidan sifat yasang desam aytasiz mazirli deb aslida LY bilan ravish yasalishi kerak edi lekin ba'zi hollarda otdan sifat yasash holatida ham LY ishlatiladi masalan avvalgi darsda ko'rgan bo'lsangiz friend do'st friendly bo'lsa do'stona bu sifat sifat deb yozib qo'yamiz har ikkalasiga ana endi bu sifatlarni qanday qilib ravish qilamiz axir LY bor-ku desangiz bundan avvalgi darsda ham aytilgan animaz ve tarzida ravish ko'z o'zgartiramiz bu haqda to'liq batafsil ma'lumot olish uchun bundan avvalgi Chess Betting matnini video darsini ko'rishni maslahat beraman xuddi shunday brozerly love va boshqalari Love'lar yasalmoqda keyingi gap love Clearly Includes all of these, but the love in which one can be oneself as a preeminent love for most of us. Clearly, include includes all of these, but in which one, kshe, oneself, uze, preeminent, mashhur, most of us, aniq aytganda sevgi bularning barchasini o'z ichiga qamrab oladi biroq har bir kishi kishi o'zini sevadigan ya'ni kishi o'zining sevishi bizning barchamiz uchun eng ommabopdir ya'ni kishi o'zini sevishi barchada deyarli birdek uchraydi mazmunida kelmoqda love in which one can be oneself degani kishi o'zini sevishi bo'ldi umumiy ma'noda klearli ravish fe'ldan avval kelmoqda include birda bo'lganligini sababi love birlikda keldi as the prmine C oldi chunki most of ofa degan orttirma daraja sifatini ishlatilishiga asos so'z mavjud menimcha bor yo'g'i shular keyingi qismga davom etamiz love at its fullest can include an enormous range of emotions and sentiments love at its fullest degani sevgi umuman olganda ya'ni sevgi to'laligicha degani sevgi o'z to'laligicha range of emotions olam olam hissiyotlar sentiments nuqtai nazarlar o'z yani, ichiga qamrab olmoq sevgi boricha ya'ni sevgi o'zining to'laligicha olam olam hissiyotlar va nuqtai nazarlarni o'z ichiga qamrab ola oladi kombayne combine humility with pride, passion with with peace, self with self surrender. Combine mm -hmm. humility, kamtarlik pride g'urur passion, ehtiros peace tinchlik self assession o'zini qanday o'ziga ishonch e self surrender, taslim bo'lish endi tarjimasiga kelsak u bilan kamtarlikni ehtiros bilan tinchlikni o'ziga tasim bo'lish bilan o'ziga ishonchni qorishtira oladi once of feeling with tenderness tenderness muloyimlik reconcile with bilan yarashtirmoq of feeling zulm hissi u zulm hissi bilan muloyimlikni yarashtira oladi being in love as love at its most and is in a very special way. being in love sev yaxshi ko'rib qolish most in intense jddiy fokus diqqatini yol. sevib qolish o'z jiddiyligidagi sevgidir u aynan maxsus bir yo'lda kshin shaxsan kishini diqqatini qaratadi our common speech reflects this fact as we talk of falling n falling in love as if it wer something into which we precipiated against our well like falling into pond common umumiy speech nutq reflect aksettirmoq falling in lave sevib qolish af go'yoki samsing narsa precipitated against ga qarshi bormoq xohish vill like go yaki, falling go'yoki ko'lmakchaga qulayotgani singari o'z xohish istaklarimizga qarshi borib kirgan nar, narsadek sevib qolish haqida gapirgan vaqtimiz bizning ommabop doimiy nutqimiz bu faktni aks ettiradi deya tarjima qilinadi menimcha ko'pchilik tushunmagan bo'lishi mumkin ya'ni endi umumiy sodda tilda aytadigan bo'lsak biron kim singlisini akasini qarindoshini yaxshi ko'rib qolishi shaxsan kishini maxsus yo'l orqali shu yaxshi ko'radigan insoniga bo'lgan diqqatini qaratadi va mana shu narsa kundalik nutqda yaxshi ko'rib qolish ifodasi bilan nomi bilan aks etib insonning o'z xohish istagi qarshi borib orqali sodir bo'ladi menimcha endi tushundingiz degan umiddaman shunday qilib bugungi mavzumiz ham o'z nihoyasiga yetdi agar sizga video manzur kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki подписаться tugmachasini bosib qo'yishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr